Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, xush kelibsizlar. Men bu konsertda shu orqa tomondan gul ko'tarib sahnaga chiqib kelish huquqim bor. Sababi Abdulla akam bilan biz yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. Bir insonni tarbiyasida bo'lganmiz. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, biz xuddi bir ota-onani farzandidek qadrdonmiz. Bu kishining yutuqlari meni yutuqlarim, xursand bo'laman. Meni yutuqlarim bu kishining yutuqlari. Doim bir-birimizni yutuqlarimizni ko'rganda xursand bo'lib, chehramiz ochiq bir-birimizga qayerda ko'rsak hurmat bilan munosabatda bo'lamiz. Bugun mana shu yutuqlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman, aka. Sizni bugun shu zallarni to'ldirib, muxlislarni o'tirishiga arziydigan yaxshi insonsiz, yaxshi san'atkorsiz. Ko'z tegmasin. Bir olqishlab qo'yishingizni iltimos qilardim. Abdulla Ubaydullayev. Qiynama men oshnona, ayama mehru vafona.